assalomu alaykum barcha barchaga sizlar bilan men har doimgidek Ali, sizlar furqat bozori kanalini tomosha qilmoqdasizlar bugungi video roligimiz aziz aka ukalar ko'pchilik iltimosiga binoan xomg'ishtlar e, va pishgan g'ishtlar narxlari to'g'risida bo'ladi e, bu zavotimizni kelib ko'rganimizda bu yerda xumdoni yo'q ekan endi kelajakda xumdon ham quriladi va pishgan g'ishtlar ham sotuvga chiqadi deb aytildi Xom e, xomg'ishtlar bor ekan shu xom xomg'ishtlarni sizlarga narxlarini aytib o'tamiz manzilimizni tushuntiradigan bo'lsak farg'ona viloyati furqat tumanidan chiqishida va beshariq tumaniga kirib kelishdi mana hozir mana shu ko'rib turgan tomoningiz гоrski tarafdan kelganda bu yoq bu tarafga ketganda beshariq tomonga ketadi shu oraliqda nabi qishlog'i bor shu nabi qishloqni o'ng tarafida shu kattagina zavod turibdi shu yerga kelib bemalol xom xomg'ishtlarni zakaz qilib sotib olsalaring bo'laveradi bu yerda albatta yetarli darajada xomg'ishlarni o'tgan yili a, zapas qilib qo'yilgan bu yil ham xudo xohlasa mana hozir turpoqlarni o'sha qizg'in jarayon zavod yurgizishga harakat bo'lmoqda havolar ozgincha isigandan keyin zavod yuradi hozircha aka ukalar xomg'ishlar yetarli sotib olsalaring bo'laveradi manzilni yana bir bor aytib o'tamiz farg'ona viloyati beshariq tumani katta yo'lda bo'yida nabi qishlog'ini o'ng tarafida shu zavod joylashgan hozir borib xomg'ishlarni sifati va narxlari to'g'risida ma'lumot beramiz albatta aka ukalar kanalimizda yangi kuzatuvchilar bo'lsa albatta kanalimizga obuna tugmasini bosib qo'ysalaring sizlarga foydali qiziqarli ma'lumotlarni videolarni yuklab borishga harakat qilamiz albatta shu mehnatlarimizni samarali albatta belgilash uchun layk like tugmalarini bosib qo'llab quvvatlab tursalaring xudo xohlasa zo'r videolar oldinda chiqarib borishga harakat qilamiz yanada qani unda biz videoni boshladik hurmatli aka ukalar video syomkalarimizni boshladik xudo xohlasa mana ko'rib turganlaringdek zavodni o'zidamiz bemalol bu yerda посредник boshqa yo'q пряmoy o'zaring kelib narxlar bilan tanishib sotib olsalaring bo'laveradi hozir bu yerdagi o'rtacha necha ming g'isht bor endi <laughs> bir 500 yuz ming besh yuz ming bir million g'isht bora mana hozir zakazga qarab akalarimiz mana yuklashyapti endi hozir sifatini ko'ramiz mana mana quruq holatda turibdi endi shoshilishgan aka ukalarimiz bo'lsa bemalol imoratlarni bitirib keyin qozog'istongami rossiyagami ketayotgan aka ukalarimiz bo'lishi mumkinda shu bitmagan uylarni vaqt borligida bitirib olamiz degan aka ukalarimiz bo'lsa mana narxlarini aytib o'tamiz endi hozirgi kunda aka buni o'zlari kelib sotib olishsa nechi pul bo'ladi endia to'rt yuz yigirma so'mdan yuklab beriladi mana hurmatli aka ukalar to'rt yuz yigirma so'mdan mana shu narbi qishloqni o'zida kelsalaring texnikalaring bilan yuklab beriladi agar texnikalaring bo'lmasa mana shu ekranda hozir telefon nomerlar yozib ketamiz uyinizni manziliga qarab yo'l kiralarni kelishib olsalaring shopir akalarimiz bu yerda juda ko'p olb borib berishaveradi telefon nomerlarni aytib qo'yamiz aka end to'qson to'qqizlik to'qson to'qqizlik to'qqiz yuz o'ttiz besh to'qqiz yuz o'ttiz besh sakson olti saksonsh sakson olti mana shu bilan bog'lanasizlar kimga qancha g'isht kerak bo'lsa bemalol o'zlari bilan gaplashib texnikalar ham mavjud mana dostavkalar mana bu tomonda ham serop bir millionga yaqin g'isht bor deyapti